Demak, Abdusalom va Yasmina. Oldingi safarda ko'rsatkichlarimiz 595 bo'lgan. Mana hozir ko'rganimizda 318. Gijjalarimiz oldin 1.16, уже normada 0.71, juda ham yaxshilangan. Spirografiyada tekshiruvimizda ancha kislorodga bo'lgan ehtiyojlarimiz hammasi yaxshi, normaga yaqinlashgan. Oldinga nisbatan 70-80% уже yaxshi, normaga ko'rsatkichlar yaqinlashgan. Ozginagina qonda quyilish bor, suyuqlikni ko'paytirish kerak. Asosan suv, qizil bo'lmagan kompotlar, oz-ozdan tez-tez va harakatni ko'paytirish, nafas mashqlarini bajarish kerak bo'ladi. Oldingiga nisbatan shamollashlari kamaygan, ha? Oldingida reanimatsion holatga tushib, больницаlarga yotganlaringiz yo'q. Umuman yotmadingizlar. O'zini ham harakatchanligi, ishtahasi yaxshi, ha? Tez-tez kasallanishlar yo'qoldi. Uje yaxshi, ko'z tegmasa. O'zlaringiz ham rezultatni, o'zgarishlarni sezyapsizlar? Yaxshi, ko'z tegmasa. Deyarli kasal bo'lmayapti, ko'z tegmasa. Yaxshi, hozir ham tekshirganimizda ko'rsatkichlari a'lo darajada. Xudo xohlasa faqat profilaktik, kerakli vitamin komplekslarini kerakli dozada allergiya chaqirmaydiganlarni yozib beraman va allergik holatda birozgina o'zgarish borligi uchun antigistamin dori vositasini, antileykotrienni beramiz. Xudo xohlasa retsept asosida demet sistemaga asoslanib, bu yog'i bo'ldi. Boshqa ortiqcha narsa kerak emas. Ko'proq suyuqlik ichish va nafas mashqlarini bajarish bo'ladi. Xudo xohlasa keyin qachon kelishingiz hammasini yana yozib tushuntirib beraman. Yana sizlarni Xudo xohlasa уже 3 oyga javob beraman qayta profilaktik ko'rikka. Xo'p, bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Avvalolloh biza sababchi. Xudo xohlasa juda ham xursandman. Ko'rsatkichlar zo'r. Yaxshi.